Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Men ko'tarolmayman, bo'l qaring, qanaqa ko'tdi. Hozir prime efir yoqamiz. Mana shirinlarnikiga, nodirlarnikiga keldik. Biz bayram munosabati bilan ozgina kech qoldik. Mana shirin yaxshi ko'radigan gulni topdik. O'sha uchun kech qolib ketdik. Sizlar bilan prime efirda kiraman va Shirinni birgalikda tabriklaymiz, bo'ladimi? Qayerdasiz? Shirinni tabriklagani kelyapmiz. Birgalikda tabriklaymizmi Shirinni? Mana Shiringa atalgan gullar va biz. To'g'ri, hech qachon bunaqa kech qolmasdim bugun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Khalechka. Happy birthday to you. Kanu. Yeah, Khalechka. Happy birthday. Operator bo'ldi. Sizlar happy birthday yozdirasiz. Qanday kamera tushgan? Если что, мен прямой эфир yoqib turibdi. To'rtimiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mam, gullar topamizda kech qolib ketdik. Chunki qishda qorda. Voy, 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 voy. Hammadan ham nima yoqdi menga aytayman. Nodirni ashirasi yoqdi. Ha, qo'rqib ketdik. Yo, ko'rib yotla bo'ldim. Biroz hamma profiliga kirib, oxirgi qo'ygan postlariga like, kommentariya, tabrik, fikr. Bugun premyera, men qoy qoldim. Adasi meni tug'ilgan kunimga meni ashula ettirmasin. Qo'ydi. Men hali ko'rganim yo'q. Mashinaga qo'shib qo'yiling, qo'yiling, hozir qo'yiling. Mashinaga qo'shib, men eshitib keldim. Voy, klip ham bor, klip ham bor. Klip ham bor, klip ham bor. Ketdik. Klip ham tayyor. O'chirmaylar. O'chirmaylar, qo'shib eshitamiz. Qani? Vav! Mamma gullar! Voy, men bekorga saroy kiymadim. Nima ro'zini kiymadilar desam? Baribir nodirni ko'p. Thank you.
bo'lsam yetardi, lekin shu safar etmadi. Hamma Nodir Zoitov profiliga kirib, o'sha yerda turibdi klipi bilan, hech qayerda yo'q videolar, hech qayerda yo'q rasmlar. Ana shu yerda. Hammasi o'sha yerda. Endi sizga tabriklar. Tabriklar kelyaptimi Shiringa? Rahmat. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Mana podpischiklar bitta oila bizga. Har doim savol berasizlar. Mana bu yerda bitta qiz bor mana. Nodirni opalari. Mana opa. Mana aka. Mana esa mana Nodirni. Alishib qo'yganmiz Zebo bilan. Так что bugun hamma savollarga. Dunyodagi eng yaxshi nomer 1 yagona qaynopam. Boshqa umuman men hech kimga teng kelmayman. Mashallah, mashallah. Ko'z temasin. Muzika uzilib qoldi-da, shu muzika fon bilan zo'r ketyapti-dek. Buni nima sarv kiyinib olibdi desa, bizlar mana begina qilib biz qora kiyib olibmiz, Nodir kapsikda. Bular men bilganim yo'q. Men bilmadim. Adasi siz nimadir gapiring, adasi. Siz qoradasiz bizni prochib qarang, biza qorada, sizlar men sarvdasizlar. O'zim ham bilganim yo'q. Shu bunaqa gulob kelishlarini ham bilganim yo'q. Gulni qaranglar qanaqa zo'r. Sizga hamma baxt tilayapti, qo'shiq paftor bo'lsin deyishyapti. Rahmat. Bugun premyera bo'ldi. Qo'shiq premyera bo'lib ketdi. Rizanova ham kutmadik. Rizanova Malika Rashanova Rizanova bo'ldi. Hozir buni men saqlaysiz qilib qo'yaman. Ertaga mazax ko'ramaganlar ko'rasizlar. Hamma sizni tabriklayapti. Rahmat. Assalomu alaykum. Hamma-hamaga katta rahmat. Rahmat. 1,5 million odam ko'ryaptimsan. Shunga yetib qoldik. Endi xayrlashamiz, chunki biz hozir 4 kesamiz, mana 4. Mana shunaqa xursandchilik yaxshi ko'raman. Xursandchilik yaxshi ko'raman. Kechasimi, menga farqi yo'q, ertalabmi, xonadonlarda hamma joyda xursandchilik bo'lsa bo'ldi. Xo'jayinim meni poddержит qiladilar, ha? Rajaboyevman va pshe. Rajaboyevmiz, sog' bo'lasiz, tabriklamali. Ana shunaqa. Endi xayrlashamiz, bu primoy efirni sahnaga chiqib qo'yaman. Sog' bo'linglar. Baxt, baxt, baxtli bo'linglar.